O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi taqdim etadi. Audio kitob. Temur tuzuklari. MTRK audio kitoblar. Tug'luq Temurxon bilan uchrashganimdan so'ng ko'nglimga kelgan birinchi kengashim. Tug'luq Temurxon sarkardalari Bek Kichik, Hojibek Arkanut, Ulug' Tug' Temur Kerayit va Jetaning boshqa amirlaridan 3 favj tuzib, Movarounnahr mamlakatini talon-taroj qilish uchun yuborgani. O'sha 3 favj qo'shin Huzor degan joyga kelib tushgani haqidagi xabar mening qulog'imga yetdi. Arkanut Chig'atoy ulusining sharqiy qismi Mo'g'ulistondagi ko'chmanchi turk qabilalaridan biri. Kerayit nufuzli turk qavmlaridan birining nomi. Uning boshliqlari o'z vaqtida Chingizxonni qo'llab-quvvatlagan. Favj harbiy bo'linma kattaligi turlicha bo'lgan. Huzor Qashqadaryo viloyatiga qarashli hozirgi G'uzor tumani markazi. Shunda Tug'luq Temurxonni borib ko'rishdan ilgari bu ochko'z amirlarni mol dunyo bilan mahliyo etib, Movarounnahr viloyatini qatlu g'aroddan qutqarib qolishga qaror qildim. Tilga olingan amirlarni ko'rganimda ularni haybatim bosdi shekilli, ortiqcha iltifotlar ko'rsatib, hurmatimni bajo keltirdilar. Ularning ko'zlariga o'xshash ko'ngillari ham tor bo'lganidan, sovg'a sovrin yo'sinida berilgan har turli tansiq mollar ko'zlariga ko'p ko'rindi. Va Movarounnahrni bosib olish, talon-taroj qilish niyatidan qaytdilar. Sovrin O'rta asrlarda podshoh va xonlar umuman oliy martabali kishilardan uchrashganda ularga qilinadigan tansiq mollardan iborat qimmatbaho tortiq. Shundan so'ng to'g'ri borib Tug'luq Temurxon bilan ko'rishdim. Sharafiddin Ali Yazdiy Zafarnoma asarida yozishicha bu uchrashuv hijriy 761-yil Melodiy 1360-yilda yuz bergan. Xon kelishimni yaxshilikka yo'yib, saltanat ishlarida mendan kengash so'radi. Ko'rsatgan kengashlarimni to'g'ri deb topib, barchasini qabul qildi. Shu asnoda Tug'luq Temurxonga xabar keltirdilar kim, yuqorida aytilgan 3 favj amirlari mahalliy xalqdan naqd pul va sovrinlar olib, ular bilan kelishmishlar. Xon shundayoq mol-mulk bilan naqd pullarni qaytarib olish uchun vakil tayin qildi va amirlarni bundan buyon Movarounnahrga borishlarini man etdi. MTRK audio kitoblar mansablaridan bo'shatdi. O'rinlariga Hoji Mahmud Shoh Yasuriyni tayinladi. Hoji Mahmud Shoh Yasuriy Yasur urug'ining amiri. Bu haqda amirlar xabar topgach, dushmanlik bayrog'ini ko'tarib, yurtlariga qaytib ketdilar. Yo'lda xonning devonbegi va bosh maslahatchisi bo'lmish o'g'lon Xo'jani uchratdi. Uni ham o'zlariga og'dirib olib, jeta tomon yuzlandilar. Aynan shu vaqtda Tug'luq Temurxonning dashti Qipchoqdagi amirlari ham isyon tug'ini ko'targani haqida xabar olindi. Dashti Qipchoq arab va fors tillaridagi adabiyotlarda
11. asır başlarından qo'llangan bu atama Sharqiy Turkistondan tortib g'arbda to Dunay daryosining quyi oqimigacha bo'lgan yerlarni o'z ichiga olgan. Qipchoq so'zi rus salnomalarida palaves deyilgan. Vizantiya salnomalarida esa komon atamasi qo'llangan. Tug'luq Temurga bu dashtning sharqiy qismi qaragan. Bundan xon tashvishga tushdi. U men bergan maslahatga ko'ra jeta tarafga yo'l oldi. Movarounnahrni esa menga qoldirdi. Va bu xususda yorliq u ahdnoma yozib berdi. Amir Qorachor Noyonning Movarounnahrdagi tumanini ham menga topshirdi. Qorachor Noyon Chingizxonning nufuzli amirlaridan biri, Chig'atoyning maslahatchisi va lashkarboshisi. Kitoblar. Men butun Movarounnahr viloyatiga, to Jayxum daryosining sohillarigacha cho'zilgan yerlarga hukmron bo'ldim. Davlat va saltanatimning boshlanishida eng avval qilgan kengashim shu edi. Men tajribamdan shuni bildimki, 100 ming otliq askar qilolmagan ishni bir to'g'ri tadbir bilan amalga oshirish mumkin ekan. Audio kitob. Temur tuzuklari. Dinlang va yaqinlaringizga ulashing. MTRK audio kitoblar.